Assalomu alaykum aziz muxlislar, aziz yurtdoshlar. Bu videoni yuklagandan keyin menimcha yana mandan ancha muncha odam ranjisa kerak. Mayli, Alloh hammani qalbiga baraka bersin. Bu intervyuni, ya'ni bu intervyu emas, bu fikrlarimni yuklashga sabab yaqinda jurnalist Feruz Muhammad va xonanda Ozodbek Nazarbekov, ya'ni hozirgi kundagi madaniyat ishlari vaziri o'rinbosari maqomida faoliyat yuritayotgan Ozod akamizni mantorimni bildirgan fikrlaridan keyin ba'zi bir mani muxlislarim yo ularni muxlislarini menga bo'lgan ba'zi bir gaplari tegib ketdi menga, ya'ni Ozod sindirdi, Ozodga javob berolmading, sani mot qildi degan xatlar keladi. Endi o'z aslida intervyu berish niyatim yo'q edi, chunki xonanda sifatida bilasizlarman, ularni hech qachon anaqa qilmaganman, hali yomonlamaganman, lekin как professional sifatida ularni faoliyatini yaxshi baholamaganman, uni tan olaman. U kishi ham shu hali jurnalist shu Jahongir Otajonov haqida fikrlaringiz degan joyda Jahongir Otajonovni xonanda sifatida yoqtirmayman degan, ya'ni yaxshi ko'rmas ekanlarman, bunga haqlilar, chunki har bitta inson o'ziga yoqqan san'atkorni eshitishi va yoqmaganini yoqmaydi deyishga haqli, ya'ni to'g'risini aytishlik bu albatta Allohga ma'quldir. Akamiz ham o'zlarini to'g'ri fikrlarini bildirganlar, to'g'ri fikr sifatida Allohga ma'qulmi, bizga ham bu ma'qul. Lekin jurnalist nimaga o'sha yerda savol bermaydi, yo bo'lmasam o'sha menga xat yozayotgan, sani Ozod sindirdi, intervyusi bilan yeb qo'ydi degan xarakterdagi xatlarni yozayotgan muxlislar, yo bo'lmasam o'zlarini yurtdoshlarimiz e'tiborliroq ko'rmaganda, men ko'rdim bu anaqani intervyuni. E'tiborliroq ko'ringlar, u yerda shunaqa narsa bor-da, u yerda madaniyat vazirini o'rinbosari ya'ni o'zini fikrini nima deyotganini saviyasizlarcha anglamagan. Ya'ni aytayotdiki, menga bu xonanda yoqmaydi deyapti. Haqli. Lekin meni o'qituvchi, ya'ni ashula aytib yurgandan ko'ra o'qituvchi bo'lib faoliyat yuritishimni tavsiya qilyapti. Bu bilan nimaga jurnalistni yo bo'lmasam savol paydo bo'lmaydi. Xo'p, Ozod aka, siz madaniyat vaziri o'rinbosari maqomidagi insonsiz. Ya'ni bu masalada 35 millionli xalqimizni ba'zi bir masalalarda javobgarsiz. Ya'ni ma'naviyat, san'at masalalarida. Siz o'zingizga yoqmagan xonandani o'qituvchi qilib va u tarbiyalagan yana sizga yoqmaydigan, ya'ni uni tarbiyasidan kelib chiqqan holda sizga yoqmaydigan san'atkorlarni o'zingizni xalqingizga madaniyat vazirini o'rinbosari sifatida qanaqa qilib ravo ko'ryapsiz degan savolni nimaga bermaydi? O'shandan keyin bu yerda na bir jurnalistga, na bir xonandaga, yo bir na bir madaniyat vazirini o'rinbosariga qanaqa baho qo'yish mumkin? O'sha 2011-yildagi gap. Bular bu ishni qilolmaydi. Bular bu ishni qilish uchun o'qish kerak. Qatta o'qiganini, qatta tahsil olganini bilish kerak, qaysi kitobdan o'rgangan bular ashula aytishi. O'zbek san'ati nima? O'zbek san'ati, adabiyoti, tarixi, teoriya, solfejo, garmoniya, musiqashunoslik, maqom degan narsalarni bilish kerak bunaqa maqom degan odamlar. Bilmasam shunaqa qilib menga ashula sifatida yoqmaydi, lekin o'qituvchi bo'lishni tavsiya qilardim degan sapsat ovozli fikrlarni bildirishadi. Sog' bo'linglar, meni javobim shu. Agar meni javob berishimni qiziqtirayotgan odamlarga, muxlislarga.